Bo'ldi aka, 100 kvadrat ketdi Asakaga hozir. Ye, ye, assalomu alaykum, Nodir aka, sog'laringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Aka, ishanim butun mahallada vat-vat anjani shosh bo'lib ketdingiz aka. Tunuka fon desa hamma bilyapti. Aka, 12 yil ham nima garantiya berib beraman. Tunuka aka qora emasligi aka. Ko'rgan tunuka 100% aka. Aka, men bitta ko'zim bilan ko'ray deb keldim. Ko'rsam maylimi? Doniyorbek ko'rsatlaring. Assalomu alaykum. Ye, Doniyor aka, Doniyor, sog'laringiz yaxshimi? Ha, bu ham gap usta bola ekan. Men qarag'im, xullas kalom uka, tunukalaring ko'rsa, bitta ko'rib qo'ying. Tunuka bo'lmagan. Давай, давай, ketdik. Oho, uka, uzun boqqa kirganda tunuka boqqa kirib qolibdi. Tog'a, Xo'sh. xohlagan rangingiz bor. Xohlagan. Tushingizda ko'radigan rangingiz ham bor. Bor. Bizni mahsulotlarga aytib o'tilgandek 10 yildan 12 yilgacha garantiya. Garantangiz Ya, bor bu mana tunukalardan siz xohlagan fasoningizni qilib beramiz. Tomga deysizmi? Tomga Uyga deysizmi, deysizmi? uyga deysizmi? Fasadga deysizmi? Fasadga deysizmi? Xohlagan joyingizga chiroyli qilib yasab beramiz. Yo'q. Ichkarida sifatli mahsulotlar tayyorlanish jarayonini ham ko'rasizmi? Uka, Urumchi Nodir aka ne pul olmayapti ja, oho. Uka, bu sehingiz hali anvar oshnam biqiniga bir bukib olganda bukib E yuboryapti. bo'lmasa xohlagan figuringizda bukib beramiz. Aha. Ishonchli, sifatli, ko'ryapsizmi? Ha, nima uka?